Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ikki bolamni onamga qoldirib, hay topan, pochcha, ularni kenjatoy o'g'li Sardor va men birga Moskvaga ketdik. Moskvaga yetib kelganimizdan keyin 15 kuncha zo'rg'a opam bilan metro boshiga ko'kat sotgani birga chiqdim. Hay topam ichidan pishgan, o'z foydasiga jinniligi uchun menga tinmay, o'zingga boshqa tochka top. Bu yerda meni klientlarim bor. Sen meni nonimni yarimta qilyapsan. Yoki bo'lmasa, pochchang ikkimizga optim bozoridan ko'kat olib kelsin, ikkimiz metro boshida sotaylik. Kechki payt topgan pullarimizni uchga bo'lamiz deb bestirardi. Opamni gapiga rozi bo'lib, 3 kuncha birga ko'kat sotib ko'rdim. Qarasam, tangalab topgan pulimizga hali o'g'li Sardorga marojna, eriga sigaret oberadimi? O'sha puldan alkashlarni kvartirasiga ham kunlik pul to'lardik, ham produkt olardik. Men bir kishiman, ular 3 kishi. Pochcha bo'lsa har kuni 2 pachka sigaret chekardi. Orada opamga aroq oldirib ichardi. Bu tomonda opam ham ayyorlik qilib, ishlab topgan pulimizdan urib qolishini, eridan, mendan berkitib pul to'playotganini sezganday bo'ldim. U paytlari pulni qadri bor edi. Savdoni pulidan har kuni 100 rubldan yashirib to'plaganda ham, bilasizmi, oyiga qancha pul bo'lardi. Opamga 1-2 marta norozi bo'lib, o'rtani pulidan eringizga hadeb sigaret, aroq olib beravermangda. Har kuni pul bo'lishamiz u. O'zini ulushidan olsin o'shalarni. Men bitta bo'lsam, sizlar 3 kishi bo'lsangizlar deyishimni bilaman. Opamni vajohati o'zgarib menga, o'rtadagi puldan pochchanga sigaret obersam nima bo'pti? Har zamonda ichgan yarimta arog'ini ham gapirasanmi? Eng og'ir ishni u qilayotgan bo'lsa, bolamni ham yeganini hisoblayapsanmi? Sen o'zi kimni orqasidan bu yerga kelding? Qo'ling 1-2 so'm pul ko'rib odam bo'lib qoldingmi? Agar men seni bu yerga olib kelmaganimda yurarding katalakday uyingda quruq qotgan non yeb, deb shang'illab qoldi. Men ham past kelmay, shuncha kundan beri ichimga yig'ilib qolgan gaplarimni gapirib javrab ketdim. Ikkalamiz kvartirani oshxonasida polda o'tirib ko'kat boylab o'tirgandik. Janjalimiz avjiga chiqib, bir-birimizga boylangan u boylanmagan ko'katlarni basharamizga otib, keyin soch yulishib ketdik. Oxiri haytopam meni kvartiradan haydab, bor yo'qol. Qayerga borsang borib o'l. Ertadan metroni oldida ko'kat sotganingni ko'rsam, tanish melisalarimga seni ushatib, bir tinsiz qoldiraman. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma deb, sumkamni, kiyimlarimni o'zimga qo'shib podyezga uloqtirdi. Narsalarimni yig'ishtirib sumkamga joyladim-da, 2 dom narida yashaydigan katta opam Manzuraning kvartirasiga ketdim. Manzura opamning kvartirasida hech ham bo'lmagandim. U bilan metro oldida Hay topam bilan ko'kat sotib turganimizda ko'rishgandik. Manzura opam menga boshdan oyoq qarab, xohlamaygina, sen ham keldingmi? Vaqt topganingda biznikiga o't mehmonga, gaplashib o'tiramiz deb, yashaydigan kvartirasi qayerda joylashganini aytgandi. Hay topam meni ko'chaga quvganidan keyin, borar joyim yo'q. Manzura opamning kvartirasiga borib, eshik zvonog'ini bosdim. Ichkaridan kimdir glazukka qaraganini sezib, Manzura opa, bu men Mahbubaman dedim. Eshik ochilib Manzura opam chiqib keldi. Iye, Mahbuba senmisan? Ha, menman. Qanday topib kelding uyimni? Topdim-da. Manzura opam eshik oldida turgancha boshdan oyoq menga qarab, qo'limdagi katta sumkamni ko'rib, sovuqqina qilib, tinchlikmi o'zi? Kech kirganda sumka ko'tarib qayoqqa ketyapsan dedi. Siznikiga-da opa. Axir o'zingiz vaqt topsang biznikiga mehmonga bor degandingiz-ku. Ertaga ertalab kelsang bo'lmaydimi? Hozir kvartirada odam ko'pda. Hamma kvartirantlarim ishdan kelishgan. Ertalab ular ishga ketishadi. Kvartirada yolg'iz o'zim qolaman. O'shanda kelsang, bemalol gaplashib o'tiramiz, maylimi? Manzura opa, meni boradigan joyim yo'q. Shunga oldingizga keldim. Tushunmadim. Hay topam meni kvartiradan haydab yubordi. Nega haydaydi? Jinni bo'lganmi?
İyi, gəpirsəm gəp köp, opa. Yürüyün kvartirəngizə kirəylik. Uşa yerdə xotırcam oturub hammasını aytıb beləmə. Opa, kvartirədə səngə joy yoxdur ökə. Bittə kiçik xonada. Mən erim bilən yaşayma. Qolgan xonalarda barısı oğul bolalar. Ular oz bolsayam mayliydi. Kvartirəngizini bir bürçəgidənən məngə joy topulmaydı mı, opa? Yoxdur. Oşxonada, polda bolsayam yota verəmə. Jinnimisan, kvartirantlarimni ichida smenada ishlaydigan bolalar ham bor. Oshxonada doim odam uzilmaydi. O'zi oshxonam tor bo'lsa, yana sen polga tarvaylab yotib olsang, ular kirib chiqib tursa, unda men nima qilay? Men Moskvani yaxshi bilmasam, boshqa borarga joyim yo'q-ku. Haytni oldiga qaytib bor. Haydasa indamay menikiga kelaverasanmi? Bu yer Moskva bo'lsa, hech qayerga ketmayman deb turib olsang, qo'lidan nima ham kelardi uni? Uni oldiga bormayman. Shu yerda turib tur, men hozir kiyinib chiqaman. Keyin ikkalamiz hayitni oldiga boramiz. O'zim u bilan gaplashib seni uyga kirittiraman. Faqat bugun emas, opa. Keling, bir kun bo'lsa ham siz bilan qolay. Iltimos, opa. Manzura opam, ilotsiz meni kvartirasiga qo'yib, mayli, buguncha ruxsat. Uyda erim yo'q edi. Ish bilan bir joyga ketgan. Ertaga keladi. Ammo ertaga seni olib qola olmayman deb kvartirasiga kiritdi. Manzura opam bilan anchagacha Hay topamni g'ibatini qilib o'tirdik. Hay topam u haqda nima deb yomonlagan bo'lsa, men unga o'zimdan qo'shib chatib, "Sizni undoq" dedi. "Sizni undoq" dedi. "Siz bilan men manaqa ekanmiz" deb rosa egovladim. G'ibatimiz oxirida Manzura opam mendan pochchang qaysi payt optim bozorga ketadi. O'sha hezimni ko'rgani ko'zim yo'q. Ertaga u yo'qligida borib, Hayit bilan o'zim yaxshilab gaplashib, seni kvartirasiga tashlab kelaman. Sen unga siringni bermay, ro'zg'oringni alohida qilib ol. Metro boshida ko'kat sottirmasa sottirmas. Men o'zim seni palatkalardagi prodavestlar bilan gaplashib, ko'katlaringni o'tkazdirib beraman. Shunaqa tochkalardan 5-6 ta qilib olsang, kechgacha metro boshida turib, mentlardan qochib, yomg'irda ivib ham yurmaysan. Kechqurun bozordan o'zing ko'kat olib kelasan. Ertalab tochkalarga tarqatasan. Kechki payt pullaringni yig'ishtirasan. Qolgan payt xohlasang kvartirada dam olasan. Xohlasang shahar aylanib yurasan. Shu ishni qilib buni tejab to'plasang, Hayitdan ham ko'p pul yig'asan-da uka, deb ko'nglimni ko'tardi. Ertasi kun pochchamni kvartirada bo'lmaydigan vaqtini chamalab, Manzura opam bilan birga Hayit opamni oldiga bordik. Kvartirasini eshik zvonogini bosganimizda, alqash xazayin eshikni ochdi. U meni va opamni taniganiga ichkariga kiritib, opamdan darrov sigaretga pul so'radi. Manzura opam cho'ntagini kavlab, 5-6 tanga chiqarib, "Na, bo'lsa neto" deb unga uzatib, o'zimizni tilimizda "teshib chiqsin iloyim alqash" dedi. Keyin undan "Galya dedi" deb so'raganda, xazayin ruschalab, "Galya bolasi bilan kuhnyada uxlayapti. Roma uyda yo'q" dedi. Hay topam o'ziga Galya deb ism qo'yib olgandi. Meni xazayinga Masha deb tanishtirgan. Manzura opam ham Masha ekan. Ikkalamiz alqashlarga katta Masha, kichik Masha degan nomdan oldik. Manzura opam qudranib, "Mene ne nada Roma, mene nada Galya" deb oshxonani eshigini ochdi. Kvartira bir xonaligi uchun oshxonani pochcha bilan Hayit opam egallagan edi. Ularni 5-6 yashar o'g'li Sardor bilan men katta xonada alqash er-xotin bilan yotardik. Xazayinlarimiz ko'p bir ahvolda bo'lsa ham, ikki kishilik spalniyda yotishardi. Biz hammamiz tagimizga kurtkamizni, boshimizga jemperimizni yoki bizdan avval yashab ketgan kvartirantlardan qolgan kiyimlarnimi, qisqasi topganimizni tagimizga solib, ustimizga yopib, sovuq polda g'ujanak bo'lib uxlardik. Kuhnyada gaz borligigami, yo eshigi doim yopiq turganigami u yer issiq edi. Biz yotgan xona bo'lsa ancha sovuq, ustiga ustak anava alqashlar kechasi bilan ichib chekib, balkonni eshigini lang ochib qo'yishardi. To tonggacha ularni dastidan kun yo'q edi.
kuhnyada yotganlar bolasini menga qo'shib, o'zlari eshikni yopib olishib, mazza qilib uxlashardi. Opamga Sardor sizlar bilan yotsin. Anava alkashlar kechasi balkonni eshigini ochiq qoldirishyapti. Yana bolangizga sovuq o'tib ketmasin desam, u ham yemay, kuhnya o'zi tor bo'lsa, pochchang bilan zo'rg'a sig'yapmiz. Alkashlar kechasi oshxonaga kirib, doim bittamizni oyog'imizni tepalab qoladi. Keyin jiyaning katta bo'lib qoldi. Bizni oldimizda yotmagani ma'qul. Seni oldingda yotsa hech narsa bo'lmaydi. Kechqurun usti ochilib qolmasa bo'ldi. Doim sergak yotib ustini o'rab yotgin degandi. Ishonsangiz, umrimda o'zimni bolalarimga bunchalik qaramagandim. Manzura opam oshxonani taqqillatib, sekin eshikni ochib ichkariga kirdi. Uni ortidan men ham sumkamni ko'tarib kirib bordim. Hayt opam o'g'lini quchoqlab, oshxonani bir burchagiga kiyimlardan joy solib uxlab yotishardi. Bizni ovozimizni eshitib, qovoq uygancha, xohlamaygina o'rnidan turib, yotgan joyida o'tirgancha, "Keling opa," deb saqsayib ketgan sochlarini yig'ishtirgancha, yuzimizga ham qaramay, boshiga g'ijim ro'molini o'ray boshladi. Opam va men uni boshida tik turibmiz. Ikki opam yetti yot begonalarday gaplashisha boshlashdi. "Dam olayotdingmi? Ko'rib turibsiz-ku, ering qani? Ko'kat olib kelgani ketgandi. Yo'qligida biroz dam olay deb endi ko'zim ilingan ekan. Yaxshida, eringni yo'qligi yaxshi bo'libdi. Bemalol gaplashib olamiz-da. Uningni ko'rgani ko'zim yo'q. Erimni ham ja sizni ko'rgisi kelib bo'lmay holatda o'zi. Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Seni gaping bo'lmasa, mana meni gapim bor-da senga. Nima gapingiz bor edi? Nega o'zingizga qo'shib dunyo taklab keldingiz? Bu dunyo men emas. Adashmasam, sen yetaklab kelganding shekilli. Nega buni ko'chaga haydading?